Assalomu alaykum, hurmatli Ne'matulloh To'lqinovich Yo'ldoshev. Men bugun sizga bosh prokuror bo'lganingiz uchun bir shikoyat bilan murojaat qilishga majbur bo'ldim. Men bugun 19-oktyabr kuni soat 10 da Davlat xavfsizlik xizmati tergov boshqarmasining katta tergovchisi Mansur Ergashevning chaqiruv qog'ozi bo'yicha belgilangan vaqtdan 15 minut oldin, 15:10 da Tıxı tergov boshqarmasiga borib, advokatım, ikinci advokatım Arslan Shamirdonov bilan birga hujjatlarni berdik ve o kişi bizni Mansur Ergashev tergovchi tergov xonasiga olib kirdi, meni ve Arslan Shamirdonovni. Keyin mendan so'radi, ikinci advokatingiz Sergey Mayorov kelolmas ekan, sud jarayoni borligi sababli uning ishtirokisiz ham ko'rsatma berasizmi, savollarga javob berasizmi dedim. Men aytdim, ikkinchi advokatim haligacha mana men bilan shart tuzgan shartnomasi deyarli 1.5 oydan oshib 2 oyga qarayapti. Hali ham tergov ba'zi hujjatlari, ayblov hujjatlari, ekspertiza xulosalari bilan tanishtirilmagan o'tiribdi mana haligacha. Shuning uchun Mayorov tanishgan men bilan birga. Shuning uchun Mayorovni tanishim, ishtirok qilishi bu tergov jarayonida men uchun o'ta muhim. U qatnasha olmas ekan, uning ishtirokisiz men o'zimni qonuniy huquqimdan foydalanib ko'rsatma bera olmayman dedim. Mansur Ergashev tergov xonasidan chiqib ketdi-da, bir 5 minutdan keyin bir odamni yetaklab keldi yonida. O'zini tanishtirmasdan kira solib, ayblanuvchi Abdullayev Bobomurod kim dedi? Men dedim. Siz nima Mayorov kelmasa ko'rsatma bermayman debsiz. Nima haqqingiz bor tergov harakatiga to'sqinlik qilishga dedi. Men akam men to'sqinlik qilayotganim yo'q. Men ko'rsatma beraman. Mana men to'sqinlik qilsam kelmasdim yo boshqa bosh tortgan bo'lardim. Nima qilayotganim yo'q. Mana men keldim. Chaqiruv qog'oz bo'yicha ikkinchi advokatim ham keldi. Lekin Mayorov harbiy sudda jarayon bo'lganligi uchun qatnasha olmas ekan. Shuning uchun uni ishtirokisiz ko'rsatma berolmayman deb qat'iy turibman. Men tergovdan bosh tortayotganim yo'q dedim. Siz o'zingizcha oyoq tiraydigan bo'lsangiz, bugun mana shu yerda sizni qamaymiz, bor tergovga to'sqinlik qilyapti deb ehtiyot chorasini qamoqqa o'zgartirib shu yerda olib qolaman dedi. Keyin bu nima, yoningizda o'tirgan advokat emasmi? Faqat Mayorovmi advokat? Bu nima, o'tiribdimi, suratmi, siz kimsiz deb meni advokatim Arslan Shamirdonovga haqorat gaplar aytib ketdi. Suratmisiz, soyamisiz, kimsiz, nima qilib o'tirsiz bu yerda? Bir odamni himoya qila olmasangiz deb turib, Mansur Ergashevga tergovchiga qarab turib aytayaptiki, "Ma'muni" dedi, meni ko'rsatayapti. "Ma'muni qo'liga" dedi, "qog'ozni berdi, chiqazib yubor bu yerdan, bor" dedi. "Borib" dedi, "Mayorovni" dedi, "bo'ynidan arqonni solib bo'lsa ham, sudrab bo'lsa ham olib kelsin bu yerga" deb menga qamataman, ehtiyot chorasini o'zgartiraman, advokatimga sen soyasan, suratsan deb menga tahdid qilib, ruhiy bosimni o'tkazib, qamayman deb mana shunaqa advokatimni ham haqorat qildi. Aka siz to'xtang, o'zi kimsiz, o'zingizni tanishtira olasizmi desam, ismingiz kimsiz desam, Bahrom dedi. Familiyangiz kim? Karimov. Qaysi должностьda lavozimda ishlaysiz? Bo'lim boshlig'iman dedi. O'zini tanishtirmaydi, kirib vajohatidan xuddi agar mabodo men shu tergovga uyimdan emas, shu tergov izolyatoridan qo'limda kisham bilan qatnasam, o'sha yerda do'pposlab tepkilab tashlamoqchi-da. Vajohat bilan keldi-da, jahl bilan. Aytmagan gap qolmadi. Bugun seni mana shu yerda dedi, olib qolaman dedi, ko'rasan dedi. Yana dedi, tergovga to'sqinlik qilasan deb. Yana bugun abeddan keyin to'rga belgiladilar. Men yana tergovga borishim kerak. Bilib turibdilar, abeddan keyin ham, tushlikdan keyin ham Mayorovning xuddi o'sha harbiy suddagi jarayoni bor. Aytdi, abeddan keyin ham men jarayonim bor, uni men qoldira olmayman, u harbiy sudniki desa, aynan abeddan keyin soat 4 ga belgilab qo'ydilar. Endi men borib yana Mayorovsiz javob bera olmaslikka majburman. Menga mana shunaqa qilib qandaydir bir sun'iy nimalar bilan meni ehtiyot chorasini o'zgartirib, qamash rejalashtiryapti ekan bugun ular. Shuning uchun hurmatli Ne'matulloh To'lqinovich, siz bosh prokuror sifatida sizga advokatim ham men ham yana rasman ariza bilan shikoyat bilan murojaat qilamiz. Xudo xohlasa bundan tashqari portalga ham rasmiy murojaat beramiz.
Hozircha men sizga video orqali murojaat qilyapman. DXX tergov boshqarmasidagi mana shu bo'lim boshlig'i Bahrom Karimov degan tergovchini ga qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman. Menga tahdid, ruhiy bosim, qamataman, olib qolaman deb meni provokatsiya qilishga harakat qilganligi uchun qonuniy huquqlarimni poymol qilib, u kishini menga tahdid qilishga haqqi yo'q. İltimos unga qonuniy chora ko'rib, bu meni tergovimdan, nafaqat meni tergovimdagi faoliyatidan, umuman uni tergovchilikdan u kishini chetlashtirishingizni so'rayman. U kishiga nisbatan qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman. Yonimda o'sha bo'lgan voqeaga mana advokat Shaymardon Arslon aka ham guvoh edilar. Biz buni o'sha meni advokatim Mayorovni kela olmaganligi sababli men keyin va menga o'sha Bahrom Karimov degan bo'lim boshlig'i tahdid qilib, haqorat qilganligi uchun men ruhiy muvozanatimni yo'qotib, advokatim ham asabiylashib, biz men o'sha ikkita sabab bilan men bugun tergov ko'rsatmasi bera olmayman deb bayonnoma tuzdik. Bayonnomaga o'zimizni shikoyatlarimizni kirgizib qo'ydik, rasman kirgizib qo'ydik. Ya'ni advokatim ham yozdi, qanday uni surat, soya chiqib ket bu yerdan deb qilgan do'q popsalarni, menga qilgan haqoratlarni hammasini biz protokolda fiksatsiya qilib qo'ydik. Iltimos qilaman sizdan, hurmatli Nimatulla aka, bunday tergovchilarni tergovga yaqinlashtirmaslik kerak. Bahrom Karimovga nisbatan chora ko'rishingizni so'rayman. Rahmat.